Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz o'tgan zoologiya darsida yassi chuvalchanglar tipiga umumiy tavsif bergan holda shu tipning ikkita sinfi bilan tanishib o'tgan edik. Bugungi darsimizda yassi chuvalchanglar, ya'ni plazmintes tipiga mansub bo'lgan ikkita sinf, ya'ni monogenetik so'rg'ichlar va tasmasimon chuvalchanglar sinflari bilan tanishib chiqamiz. Demak, bugungi mavzumiz yassi chuvalchanglar plazmintes tipi, monogenetik so'rg'ichlar Monogenidae sinfi va tasmasimon lentali chuvalchanglar Cestoda sinfi. Xabarlaringiz bor. Biz o'tgan darsda yassi chuvalchanglarga xos bo'lgan xususiyatlarini birma-bir o'rgangan edik. Jumladan, yassi chuvalchanglar ikki tomonlama simmetriyali, tanasi yassi, uch qavatli organizmlar hisoblanadi. Ikki tomonlama simmetriyali organizmlarni biz bilateral simmetriyali organizmlar deb tavsif bergan edik. Ikki tomonlama simmetriya asimmetrik yoki radial simmetriyali organizmlarga qaraganda atrof muhitda moslashuvchanlik darajasining yuqoriligi umuman organizmning progressiv belgilarga egaligi bilan tavsiflanadi. Ikkinchidan, mazkur tip vakillarining barchasida teri muskul xaltasi shakllangan. Ya'ni teri muskul xaltasiga biz ta'rif berganda, u tashqi tomondan sirtqi epiteliy va uning ostida joylashgan ko'ndalang, bo'ylama va dorzoventral, ya'ni qorin va yelka qavatlarini bir-biriga yaqinlashtirish va uzoqlashtirishga xizmat qiluvchi muskullar qavatidan iborat bo'lgan qavatga teri muskul xaltasi deb ta'riflagan edik. Bundan tashqari, mazkur tip vakillari parenximatoz organizmlar sanaladi. Ya'ni tana bo'shlig'i shakllangan emas. Tana bo'shlig'i parenxima hujayralari bilan to'lgan. Biz aytgan edikki, parenximatoz organizmlarning ichki a'zolari parenxima hujayralari orasida joylashgan bo'ladi. Hazm qilish sistemasi oldingi va o'rta ichakdan iborat va tashqariga chiqaruv teshigi, ya'ni klovaka yoki anal teshigi shakllangan emas. Nerv tizimi ortogon tipda tuzilgan. Ortogon tipni biz quyidagicha ta'riflagan edik. Demak, tananing oldingi qismida miya gangliyalari yoki miya tugunlari shakllangan. Undan tananing orqa tomoniga qarab nerv tollari chiqadi va bu nerv tollarini o'zaro tutashtiruvchi ko'ndalang nerv tollari xuddi narvonsimon shakldagi butun tanani o'rab olgan o'ziga xos tur hosil qilgan nerv tizimi ortogon tipdagi nerv tizimi deb aytiladi. Bundan tashqari ayrish organlarini biz protonefridiyalar tipida tuzilganligini hamda bular barchasi germafrodit hayvonlardan tashkil topganligini aytib o'tgan edik. Biz buni nima uchun takrorlayapmiz? Chunki biz bugungi o'tiladigan mavzumizda ham aynan biz tasniflaydigan hayvonlarda mana shu yuqorida qayd etilgan xususiyatlar xos. Demak, bevosita bugungi mavzuga to'xtaladigan bo'lsak, monogeniyalar sinfi. Monogeniyani endi buni monogeniya ko'p so'rg'ichli degan ma'noni beradi. Bu sinf vakillarini tanasini orqa qismida juda ko'p so'rg'ichlar joylashgan. Biz so'rg'ich deganimizda oziqani so'rish yoki boshqa parazitlikka moslashish natijasida hosil bo'lgan so'rg'ichlar emas, bu joyda aynan xo'jayin organizmiga yopishish vazifasini bajaruvchi so'rg'ichlar nazarda tutilyapti. Monogeniyalar yoki ko'p so'rg'ichlar sinf vakillari baliqlar tanasi jabrasida ektoparazit holda, kamdan-kam hollarda reptiliya va amfibiyalarning siydik pufagi va boshqa organlarida parazitlik qilib yashaydi. Tana tuzilishi cho'ziq, maxsus yopish organiga biz so'rg'ich deb ta'riflaganimiz, bu yerda disk deb
nom berilyapti. Demak, maxsus yopish organi disklar ularda shakllangan. Ular tananing keyingi uchida, ya'ni keyingi qismida joylashgan. Diskda turli miqdordagi har xil ilmoqlari bo'ladi va ular yordamida mana genetik so'rg'ichlar xo'jayin organizmiga yopishadi. Shunday yopishuv moslamalari tananing bosh qismida ham bor va ular ham oziqlanish jarayonida yopishish vazifasini bajaradi, ammo ichak bilan bog'langan emas, ya'ni ovqat hazm qilish sistemasi bilan bevosita bog'liq emas. Ovqat hazm qilishda mana shu tananing bosh qismida joylashgan yopishuv moslamalari o'rtasidagi og'iz bevosita ishtirok qiladi. Tana qoplavichi va ichki tuzilishiga to'xtaladigan bo'lsak, monogeniylarning tana qoplavichi va ichki tuzilishi boshqa so'rg'ichlarga o'xshaydi. Biz yuqorida aytib o'tganimizda ularda ham o'sha teri muskul xaltasi shakllangan. Tanasi cho'zinchoq, yassi. Og'iz tananing oldingi uchida joylashgan va u qopsimon yoki ikki shoxli ichakka ochiladi. Ichaklarning uchi berk, ya'ni alohida chiqaruv a'zosi yo'q, hazm bo'lmagan oziqa demak, og'iz orqali chiqarib tashlanishi mumkin yoki umuman tashqariga chiqarilib tashlanmaydi. Biz buni keyingi sinf vakillarini ko'rgan paytda batafsil tushuntirib o'tamiz. Jumladan baqa so'rg'ichlisi voyaga yetganda 6-8 mm uzunlikda bo'ladi va uning yopish organi diskida 6 ta so'rg'ich va 2 ta ilmoq mavjud bo'ladi. Bulardan tashqari diskda 16 ta kichik ilmoqlari ham bo'ladi. Ularning 6 tasi bitta so'rg'ichning markazida joylashgan. Baqa ko'p so'rg'ichisi ovqat hazm qilish sistemasi tananing oldingi tomonida joylashgan og'iz teshigidan boshlanadi. Undan keyingi muskullik halqum qizilo'ngachga ochilib shoxlanadi. Lekin ularning uchi berk bo'lgan ko'richak bilan tugallanadi. Nerv tizimi ortogon tipida tuzilgan. Ya'ni bosh gangliyadan 3 juft bo'ylama nervlar chiqadi. Shuni aytish kerakki, parazitlikka moslashgan organizmlarda organlar tizimi ancha soddalashadi. Albatta, dastlabki evolyutsion jarayonda paydo bo'lgan ya'ni parazitlikka moslashishdan oldin ularda sezgi a'zolari ancha murakkab takomillashgan holda tuzilgan bo'lishi mumkin, lekin parazitlikka o'tish barcha parazit organizmlarda sezgi a'zolarini va boshqa qator a'zolarning degeneratsiyasiga olib keladi, ya'ni soddalashuviga olib keladi. Xuddi shunday xususiyat biz bugun o'tadigan ikkita sinf uchun ham xos. Bularda sezgi a'zolari kuchsiz rivojlangan, ayrim turlarining tanasini oldingi qismidan 1-2 juft kuchsiz rivojlangan ko'zlar joylashadi tanasining oldingi qismida va juda ko'p sonli sensillalar chiqadi tananing bu qismidan. Sensilla ya'ni tuyg'u a'zolari. Ular ham turli bosim, harorat kabi ta'sirlarni sezish xususiyatiga ega bo'lgan maxsus a'zolar bilan sensillalar deb nomlanadi. Ayrish tizimi pronefridiya tipida tuzilgan. Ayrish sistemasidan chiqadigan naylar chuvalchangning bosh tomonidan tashqariga ochiladi. Jinsiy tizimi germafrodit bo'lib, bir yoki bir nechta urug'dan va bitta tuxumdondan iborat. Bularda maxsus kopulyativ a'zolar shakllangan. Bundan tashqari jinsiy tizimida bachador, tananing oldingi qismida umumiy jinsiy teshik joylashgan. Demak, erkaklik hamda urg'ochilik jinsiy a'zolarining chiqaruv teshigi qo'shilish orqali demak, otalanish sodir bo'ladi. O'z hayotini xo'jayinni almashtirmasdan va nasl gallanmasdan o'tkazadi. Ya'ni bular aynan bitta xo'jayinda parazitlik qilishga moslashgan organizmlar.